Hello YouTube ahli, sizlar bilan men Zokir Minich. Bugungi videomizda biza jamoadoshim Akix bilan videolarimiz. Akix Minich, salomlashib qo'ying. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan men, Akix Mech. Bugungi videoda qanaqa videolar? Qishloqda video. Qishloqda video nechinchi qism? Birinchi qism. Birinchi qism. Videoga like va obuna tugmachasini bosib qo'ying. Qani unda, let's go. Bu yerda mehmonxona, to'rtta do'kon, basseyn, kompyuterxona, maktab, hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Baxki. Короче, bu mening jamoadoshim. Maktab eshigi yopiq ekan. Bu mening jamoadoshim. Shuning uchun videoga bitta like, obuna bo'lib qo'yinglar. Bu Bizning buni kiyimi yashil, maniki qizil. Shuda shuning uchun jamoadosh. Shuning uchun ko'p gapirma. Ketdik, yur mehmonxonaga. Короче, Mehmonxona nima qilamiz? Короче, like mehmonxona uyingki. Qishloqlarnikiga kirib ketma. Nimaga aytmaysiz? Mehmonxona ikki tilga bo'yiladi. Giylar, oddiylar. Boq, bu mani uyim. Ha, meniki ikkinchi qavat. Yo'qol. Короче, yana bitta arendaga o'yinchi keluvdi, ketib qoldi, shuning uchun uchinchi qavat. Короче, telefon, ovqatni ikkitasini olsam yetar. Короче, daftar, ruchkani olib ketdik. Qaqa? Daftar, ruchka hojatxonaga borib ko'tingga to'nsang kerak. Daftar. Nima qilasan? Daftar, ruchka. Kiyimimni ham olay. Ha, kiy, kiyming. Izmir o'nta ol. Gaming xona. 15 ta oldim. Kompyuterxonaga kiramiz. 15 ta oldim. Ha, man o'zimga ikkita ovqat oldim. Ye, men ham 15 ta olishim kerak. Ketgancha do'kondan kirib narsa 5 mingga do'kondan narsa olsak. Azobini. Man anavi magazinga 5 ming ketadi, kontofonaga 10 ming ketadi. Shuning uchun man 15 ming oldim. Bu bilmay hisob kitobni. Bilmas. To'xtayibdi. Ketdik, yur birinchi. Kommentga "Zohid shoh bilmas" deb yozing. A, ketdik. Ovqat mana shu yozilgandan topib olsang bo'ladi. Qanaqa qo'sh? Ovqat, ovqat. Va shu ekan. Bu nima qiladi? Nima olamiz? O'shaga 500 500 izmir ovqat Bir, ikki, to'g'ri yozilgan. 5. 500 izmir sotib любой narsani olman. Masalan, ikkita steyk, beshta narsa olasanda. Ikkita steyk, ikkita. Man oldim 5 ta. Men olti, men bitta. Men bitta. Ye, men olti topdim. Man 5 ta oldim, oldim. Yo, tentak har xil, hamma o'zing bilasan. Ketib yur. Suv. Nechi pul bo'l? 500 mort berdimi? Yo'q. Bitdi. Ikkita berdi. Bilding, 500 ming? Bo'ldi, yur, suvga kirma, keyin kirasan qaytganingcha. Yur, ket. Kontorxonaga 5 ming ketadi. Ruchka xonaga puf deyapsan, kontorxona egasi emassan. Anavidan yur, sakrab yurma, yur, o'quvchilar sekin yuradi. Men tez yuraman. Короче, qoch. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ustoz, assalomu alaykum. Ko'rishgan. Alaykum assalom. Mani joyim qayoq? Buguncha kim? Mani joyim qayoq edi? Tanishtir o'zingni. Kelsa joyingni so'rama, tanishtir. Nima manba? Ismingni aytasan-da, Baxki. Ismim Akobir. Akahmet. Akix Baxki. Yo'q, man shu uxlayman. Salomlash. Salom. O'tir joyingga. Sen oting nima? Soating nima? Zokir. Soating nima? Soating nima? Pasanjo. San oting nima? Bu Bega bola- nima ana odam yo'q. Sen bitta o'zing o'tirma. Man bu zombi bilan o'tiraman. Puf deyapsan, kel oldimga. Shavil, shavil, shavil. Короче, ustoz, g'aybat qilib. Короче, dars o'taylik. Yozinglar. 67-bitdagi 67 ta so'z yozinglar. 67 bitta, 67 ni yoz. Короче, video tuga, ana, dars tugasin, videoni qilaman. Nimagadir uyqum kelmadi. Ha, maktabdan qochamizmi? Давай, san chalg'itib tur. Chalg'itib tur. Ustoz, man yangi bachang gap bor ekan. A, siz bugun nechigacha hojatxonaga borib kelar? Tezki. Hop. Ketdik, gaming kiramiz, tezga. Keyin kompyuterxonaga. Safarlarga. Oy, lekin What the fuck? kechishdida. Assalomu alaykum. Alaykum. Ana, Nechi 5 pul ming, bo'lyapti? 5 ming nechi pul? 8 ming. 8 ming ekan, брат. 1, 2, 3. Man ikkita izmirtim qoladi. Man ikkitagina izmirtim qoldi. To'rttami, 10 ta. Xohlaganing o'ttir. 4. Ikkita qoladi o'zingga. Xohlaganimni. Любой ga o'tirasan men. Короче, men aynan kompyuter. Chapdan kelyapti. Qoch, qoch, qoch. Короче, o'ynab olaylik, keyin yoqaman uyga. Короче, ketamiz, bo'ldi, vaqt tugadi, xayr. Yur, chop, creeperdan bo'lmasin. Yo'ldan yur, asfaltdan. Shuncha asfalt man qilganman. Obunachilar shuncha mashaqqat uchun obuna bo'lmasalaring bo'lmaydi-da. To'xta. Suv olmaymizmi? Keyin kechqurun suv ichib. Yo'qol yo'q nima? Давай. Давай tip qavatdan bormi? Uchta qavat bu. Uchinchi qavat chamta. Yo'q, ikkinchi qavat maniki. Uchinchi qavatga bitta o'yinchi bordi, keyin men uxlayman. Xolos. Uchinchi qavat ko'raman deb kecha kechqurun puq qo'shib gapiryapti, uchinchi qavat ko'rib kelyapti deb. Короче, keyin man просто uchinchi qavat Bola bu uchinchi qavat ombovxona hamda narsalar. Oyog'imiz chiqsa, oyoq, men qo'lim qichsa chiqaman. Yo'q, man trenirovka qilib devorlar urib, поддержка bo'lish kerak. Tushundingmi? Let's go. Bola, bugun ham darsdan qochamizmi? Yo'q, bugun maktab bormaymiz. Hali sizga aytib beraman. Ha, kiyimingni yech. Maktab kiyimiz bo'lmaydi-ku. Похуй menga. Kerak bo'lsa daftar, ruchkamni ham olmayman. Давай, men ketdim maktabga. Hamma narsani qo'y. Nimaga? Похуй. Shundan ham zo'r gapim bor, ovqat olib faqat. Xo'p, men hamma narsani qo'ydim telefonim. Короче, tezda gapiraylik, Zaynab. Telefonni olaman. Qoch yo'qol. Короче, men anavi qilib olay. Yur, cho'milamiz bugun aytgancha. Keyin boramiz, yettachki hali. Soat necha bo'lar ekan? Telefoning bor? 7 ekan. Yo'q, hali 6 emas, 4, 5, 6. Ha, ke, 5, 4, 6, pol. Mana qanaqa joy? Telefon. Telefon do'kon. Telefon necha puldan bo'lyapti? Bir sakkiz bor. Ke, Shundan. telefoning bor-ku, bit telefonlar juda qimmat. Ke. Kel. Qara, oddiydan cho'milsang bo'ladi, lekin men legendarligim uchun legendarniysidan sakrayman. Qani oddiy? Oddiy o'shadagi. Men sakrayapman. Qani sakrasak? Tepadan sakrala. Men epic kadr qilaman, sen sakra. Ovqat yeb olay. Epic kadr ketyapti. Epic kadr zo'r chiqdi lekin. Qishloqlar deb uraveramiz. Suvni ichiga. Qara, epic kadrni qara. Qishloq chiqib ketdi. Похуй, cho'milgisi kelmagan. Cho'miltirmasam kerak ular bor. Yo'qol yo'q, qaytib kelma. Ozroqgina uxla. Короче, go go go. To'xta, epic kadr qilaman. Epic kadr qilishdan Let's go. Ko'ryapsanmi? Chesa. Yo'q, qishloq urdim, qishloq chiqib ketdimi? Shunday urdim, qishloqlar chiqib ketyapti. Men vapachmayman. Demak, sen yovuz ekansan. Botliq. Bo'ldi, ko'p cho'milgir. Kechasi. To'xta, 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 necha bo'libdi? Kechga endi maktabga ketamiz. 7 bo'libdi, kechikamiz. Yura, bugun anavi qilamiz, bugun yuguramiz, bugun jismotirga. Bugun soat 7ga edi maktab. Pauza obuna. Короче, ayrim bir sabablar Nima ko'ra qildi? Baqa kiyba. Maktabga ketamiz. Man просто anavi kamittir bodam bitta xorali. Всё? Yur, maktab borasan, mehmonxonaga nima qilyapsan? Yur, darsdan qochamiz, men hech narsam olmayman. To'xta, men luq. Ha, kimim, kimim qoldi. Shunda. Meniki. Hozir sen usizga aytib. Menikini akobir. Narsa olmagan. Akobir o'g'irlab ketdi deb. Qo'y, men kiyim klubga kiraman. Hatto 10 ming olmading kontorxonaga. Yo'q, 10 mingim qolib ketibdi. 10 ming uchun boraman. Ustoz, yaxshimisan, yaxshimisanmi? Senga bitta gapim bor. Sanga emas, sizga deyiladi bola. Sizga sizga bitta gapim bor. Bugun dars necha bo'ladi? 12 soatmi, 20 soatmi? Qabul hozir. Bitta ber. Ustoz, ana u dars puli nechi pul? 200 bor. 200 ming it topga beramiz. Ha, 5 topki. Nimaga? Просто. 2 million. Ha. Короче, obunachilar shunaqa Obunachilar shunaqa man qochadigan bo'lib qoldim. Shunaqa Avval man kuldi va avval man aytib berishim hozir ana o'g'lim qochaman. Nechi pul bo'lyapti? 2 mingdan. 2 mingga necha soat o'ynaymiz? 2 ming. 2 ming qochdi. Qoch. Men uni bilan to'la nafik. Men uydan beraman. Betim. Yoqdimi? Ha. Ketdi, ketdi, ketdi. Mana shunga sen mana Pauza, shu obunachilar. Obunachilar, kanalimizga obuna bo'linglar. Bitta obunachi va biz 100 ta obunachi erishamiz. Obunachilar, obuna bo'linglar. Obunachilar bizning kanalimizga 7 ta odam obuna bilan ko'radi. 92% odam bo'lsa obunasiz ko'radi. Shuni to'g'rilash maqsadida obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Obunachilar, videoga go. Короче, qayerga man qaysiga o'tirishim kerak ekan? O'rtaga. O'rta o'tirishim kerak ekan. Xohlaganini To'g'ri. o'tirasan. Men mana shu o'rtaga o'tiraman mayli. Shu obunachilar kanalimni yo bir kishi obuna bo'lsa 100 ta bo'lar ekanmiz obunachilar. Obuna Obuna bo'linglar. obuna bo'lganman. Qavayli, qavayli, qavayli men obuna bo'lganman. Ha, obuna bo'lgan ekan. Hozir unisiz ham obuna bo'lsam 100 ta bo'lib qolardi. Yo'q, uni obuna bo'ldim-ki boya. Pulli. Ha, 100 ta bo'lishim kerak. Obunachilar, obuna bo'linglar. Obuna bo'lganimga 99 bo'lib qo'ygan. Like bosinglar. Chiqib. Pauza. Короче, like bosib obuna bo'linglar. Ketdik, bo'ldi. Kompyuterxonani Necha soat o'ynadik? 2 minut o'ynadik. 12 soat o'ynamaymiz. To'xta, ko'cha yomg'ir yog'yapti ekan. Biz basseynga chu. Короче, like bosinglar. Qansan? Bolalar, короче, menga o'xshab yomg'irga qolmaslik uchun, shuning uchun tez yurishlaring kerak. Sakrab-sakrab yurishlar. Hozir. Короче, suvga tushib ketdi. Ish qo'yib qo'yganman. Bilsam? Nima suvga tushib ketganim yo'q, obunachilar. Короче, suvga tush. Nima suvga tushmadim? Tushday suvga. Tish, tez tish chiqqan. Eshik qo'yib qo'yaman mani. Eshikdan chiqmaydi bu. Obunachilar, yomg'ir yog'yapti. Mehmonxonaga borish kerak, lekin buni IQ yetmaydi. Chunki biz pana joyga turibmiz. Puling bormi? 6000 pulim bor. Yur, suv ichamiz. Eski tuski magazin bor, narsa do'kon bor, telefon do'kon bor, ovqat do'kon bor. Eski narsalar. Eski narsalar sotaki. Qamti ko'rich. Eshikda ochiq, Короче. katta odam kelyapti. Ke. Katta odam kelayotgan payt eshik yopiladi. Ke, teshik. Suv nechi pul ekan? Suv, manaqa pul qo'y birinchi. Nechi pul ekan kola? Oyoq qo'y, nech pul? Hammasini qo'ykin. Ikkita suv olsang bo'lar. Men 3000 mi suv? Yo'q, o'zi ikkita olsang bo'lar. Men chunki ikkita oldim sen pulingni. Endi men senga uydan to'lab turaman. O'zing ikkita ol, men ikkita oldimda chunki. Hozir pul suv nechi pul? Ohol, ikkita bittasi. Bittasi ikkita emas. Короче, da esimdan chiqib ketgan. 5, короче, 6000 ga to'rtta beraman. Keyin uydan beraman shu pulni. Yemaydi seni, to'lab tursang. Hech pul beray. 6000. Beraymi? Senga 6000 beraymi? Nimaga deyman? Ha. 2000 kompyuterxonaga. Mhm. Hozir yana nechi pul? 3000, 5000 berishim kerak. Qara, kompyuterxonaga 2000, hozir suvga 3000. Beraman, shu o'lib qolmading. Belarusga kirish bilan tugab qoldi. O'zini pul olib oldingmi? O'yin kompyuterxonaga men to'layapman. Ukam kompyuterxonaga bormayman, men suv ichaman. Tolka. Bilaman, maktab darsga borib kelib darsdan qochaman. Darsga borib qochasan, bugun yakshanba bo'lsa nima qilasan? Ah, ustozlar bor, dars bo'layotgan buni. Siz bugun dars bo'lmayotgan holda dars bo'lyapti deysan. Короче, men skameykaga o'tiraveraman. O'sha sen uyga ketdingmi? Ketsang ketaver, men o'tiraman, men basing cho'milaman. Sizga aytib beraman. Borur, bugun yakshanba. Qayerda maktab? Maktabda ham lokatsiyasini bilmay qurgan odam biladi-da, bratishka. Obunachilar, videoni Assalomu alaykum. shu yergacha Siz ko'rgan bo'lsangiz bugun like maktabga- bosinglar. Ha, maktab, ha, maktab bugun, bugun, ha, ustoz. Короче, like bosinglar. Ha, maktab bugun. Anavi nima edi? Zokir Po'q. Zokir Mech, ustoz bugun Zokir Mech maktabga kelmadi, bugun damda o'yladi. Kesim kim qilam? Ha, kesimmi? A? Ha, kesin. Qog'oz bilan qilay. Ko'tarmayman. Obunachilar, pau. Xayr, obunachilar, bugun sizlar bilan men Akobim Mech bo'laman. Videoga like va obuna bo'lmasdan bosib qo'ying. Xayr, obunachilar, sizlar bilan Zokir bo'ldi va Akif bo'ldi. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Xayr.